Assalomu alaykum. Bugun oliy matematika darsimizda Taylor va McLaren qatorlari bilan tanishib chiqamiz. O'tgan darsimizda funksional qatorlar, darajali qatorlar, ularning yaqinlash radiusi, yaqinlash oraliqlarini o'rganib chiqqan edik. Darajali qator o'zining yaqinlashish oraligida SX uzluksiz yig'indiga ega bo'ladi. SX funksiya x o'zgarishining funksiyasi bo'lib, shu oraliqda istalgan tartibli xoslarga ega bo'ladi. Bugun esa biror oraliqda istalgan tartibli xoslarga ega bo'lgan funksiyani darajali qatorga yoyishni o'rganamiz. Bir o'zgaruvchilik funksiyalar uchun Taylor qatori. Biror x - x0 kichik r, ya'ni x0 - r, x0 + r intervalda cheksiz differentsiallanuvchi ixtiyoriy funksiyani shu intervalda yaqinlashuvchi Taylor qatoriga yoyish mumkin. Taylor qatorining umumiy ko'rinishi quyidagicha. Bu qator darajali qator bo'lib, bu qatorning koeffitsientlari fx funksiyaning va uning hosillarining x0 nuqtadagi qiymatlaridan iborat bo'ladi. Taylor qatori uchun qoldiq xat quyidagi shartni bajarishi kerak. Ya'ni qatorning qoldig'i rnx n cheksizlikka intilgandagi limiti 0 ga teng bo'lishi kerak. Mana bu Taylor qatori. Shu qatorda x0 barobar 0 bo'lsa, McLaren qatori hosil bo'ladi. McLaren qatorining umumiy ko'rinishi quyidagicha. Ya'ni McLaren qatori Taylor qatorining xususiy holi bo'lib, x0 barobar 0 bo'lganligi xususiy holi ekan. Endi biz elementar funksiyalarni McLaren qatoriga yoyamiz. Y barobar y darajasi x funksiyani McLaren qatoriga yoyishimiz kerak. Buning uchun bizga funksiyaning hosillari va funksiya va uning hosillarining 0 nuqtadagi qiymati kerak bo'ladi. Bizga ma'lumki y darajasi x funksiyani o'zi va hosillar barcha tartibdagi hosillar ham y darajasi x ga teng. Funksiyaning o'zi va hosillarning 0 nuqtadagi qiymati esa demak 1 ga teng, chunki y ning 0-chi darajasi 1 ga teng. Qatorga olib kelib qo'ysak, quyidagi darajali qator hosil bo'ladi. Bu qator y darajasi x funksiyaning darajali McLaren qatoriga yoyilmasi ekan. Xo'p, ayrim funksiyalarning McLaren qatoriga yoyilmasini ko'rib chiqamiz. Y darajasi x funksiyaning yoyilmasini ko'rdik. Bu qator x ning ixtiyoriy qiymatda yaqinlashuvchi bo'ladi. Ikkinchi sin x funksiyaning yoyilmasi quyidagicha. E'tibor berib qarasak, bu yerda faqat tok darajadagi o'zgarishining qiymatlari qatnashyapti. Chunki sinus x ning 0 nuqtadagi qiymati 0 ga teng. Ikkinchi tartibli hosilasi minus sinus x, to'rtinchi tartibli hosilasi plus sinus x va hokazo bo'ladi. Demak, juk o'rindagi hosillarining 0 nuqtadagi qiymati 0 ga teng bo'lganligi uchun sinus x ning yoyilmasida faqat tok darajalar qatnashadi. Bu qator ham minus cheksidan plus cheksilikkacha x o'zgarganda yaqinlashuvchi bo'ladi. Keyingi qator cosinus x funksiyaning yoyilmasi. Bu funksiyaning yoyilmasini sinus x funksiyaning yoyilmasidan foydalanib keltirib chiqarishimiz ham mumkin. Chunki sinus x ning hosilasi cosinus x ga teng. Demak, sinus x ning yoyilmasidan hadma-had hosila oladigan bo'lsak, cosinus x funksiyaning ham yoyilmasi kelib chiqadi. Hop. Keyingi funksiyamiz 1 plus x ning m darajasi funksiyaning yoyilmasi quyidagicha bo'ladi. Bu yerda
1 plus x'nin m derecesinden birinci tertibli hasıl olsak m olduğu köpaytma bölüp düşerdi. Ve x doğruluğu 0 koyduğumuzdaki kıymet m'de özüge teyim olur. İkinci tertibli hasıl olduğumuzda m minus 1 ham olduğu düşerdi. Olduğu koeficient m köpaytma m minus 1. Ve hakeza şu tertibde hasıl olur. Bu katar m'nin türlü kıymetlerinde yakınlaş aralığı türlüce olur. M 0'dan katta bo'lgan holda yaqinlash oralig'i minus 1 1 kesme bo'ladi. Agar m minus 1 va 0 oralig'ida joylashsa, u holda yaqinlash oralig'iga minus 1 kirmaydi. Agar m minus 1 dan kichik bo'lsa, yaqinlash oralig'i minus 1 1 intervalda bo'ladi. Mana bu natural logarifm 1 plus x funksiyaning yoyilmasi. Bu qator minus 1 kichik x kichik yoki teng 1 oralig'ida yaqinlashuvchi bo'ladi. Navbatdagi qator arctangens funksiyaning yoyilmasi. Bu funksiyalarning yoyilmalarini ham funksiyalardan nth tartibli hosil olib, uni 0 nuqtadagi qiymatdan foydalanib yozib chiqishimiz mumkin. Siz daftaringizga shu funksiyalarning yoyilmalarini, Maclaurin qatoriga yoyilmalarini yozib olishingiz kerak. Keyinchalik amaliy masalalar ishlayotgan vaqtimizda bulardan foydalanamiz. Taylor va Maclaurin qatorlariga funksiyalarning yoyilmasidan juda ko'p amaliy masalalarni yechishda ishlatiladi. Birinchi misol. Fx barobar 2 darajasi x funksiyani Maclaurin qatoriga yoyamiz. Maclaurin qatorining umumiy ko'rinishi quyidagicha edi. Demak, bizga funksiyaning o'zi va hosilalarining 0 nuqtadagi qiymati kerak bo'ladi. Funksiyaning o'zi va funksiyaning 0 nuqtadagi qiymati 1 ga teng. Birinchi tartibli hosilasi 2 darajasi x natural logaritm 2 bo'ladi. Birinchi tartibli hosilaning 0 nuqtadagi qiymati demak natural logaritm 2 ga teng bo'ladi. İkinci tertibli hosilasi, ikinci tertibli hosilasining 0 nuqtadagi qiymati. Va hokazo, nth tertibli hosilasi, 2 darajasi x, ln darajasi n 2 va nth tertibli hosilasining 0 nuqtadagi qiymati ln 2 darajasi n bo'ladi. Demak, 2 darajasi x funksiyaning Maclaurin qatoriga yoyilmasi quyidagicha ekan. Bu qator ham x ning ixtiyoriy qiymatida yaqinlashuvchi bo'ladi. Ikkinchi misol. Fx barobar y darajasi minus x kvadrat funksiyani Maclaurin qatoriga yoyilmasini topaylik. Buning uchun biz boshqa usuldan boramiz. Y darajasi x funksiyaning Maclaurin qatoriga yoyilmasini dan foydalanamiz. Bu yerda x o o'zgaruvchi o'rniga minus x kvadrat bilan almashtirsak, y darajasi minus x kvadrat funksiyaning yoyilmasi paydo bo'ladi. Demak, x o'rniga minus x kvadratdagi x o'rniga minus x kvadrat qo'ysa, x ning 4-chi darajasi va hokazo. Demak, oldin yoyilgan elementar funksiyadan foydalanib, murakkab funksiyalarni ham Maclaurin qatoriga yoyilmasini sodda hisoblab olishimiz mumkin ekan. Qadrli talabalar, sizlarga mustaqil ishlash uchun misollar beriladi. Quyidagi funksiyalarni Maclaurin qatoriga yoying. E'tiboringiz uchun rahmat.